Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Kapitoliy dunyodagi eng mashhur imoratlardan biri. Demokratiya va qonun ustuvorligi simosi hozirda ta'mir ostida. Kapitoliyda ta'mirlash ishlari oxirgi marta 1960-yilda amalga oshirilgan edi. Ammo qor, yomg'ir va shamol bino gumbazini yemirgan. Hozir mingdan oshiq, yoriq va boshqa nuqsonlari bor. Gumbaz 1863-yilda qurib bitkazilgan. The Capitol dome being cast iron. Choyandan yasalgani sababli Kapitoliy gumbazini ko'p marta yashin urgan. Bundan tashqari 1863-yildan buyon, ya'ni 150 yildan beri bino eskirgan albatta. Yaqinda chakka o'tdi va holanki bino ichida san'at asarlari ko'p. O'rtasida katta shipon ham bor. Hozirgi ishlar dars ketgan joylarni yamash, eski bo'yoqni o'chirib, qayta bo'yashni ko'zda tutadi. Ishlar davom etar ekan, shamol ta'sirini kamaytirish va ishchilarni himoyalash maqsadida imoratning katta qismi tselofan va maxsus pushtirang mato bilan o'rab qo'yildi. Qonunchilarga xalaqit bermaslik uchun ta'mirlash ishlari kechasi olib borilyapti. Loyiha 2 yildan oshiq davom etadi. 2017 yil yanvarida yangi prezident qasamiyot keltirishiga bitkaziladi. Jeff Caster, Nasiba Tohir, Washington. Kundalik eshitirishlarimizda muhim yangiliklarni yoritib, tahlil qilib boramiz. Ularni saytimiz amerikaovozi.com'da istagan paytingizda tinglashingiz mumkin. Telejurnalimiz esa davom etadi. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.